bayramımızı kutlayan obunachilar qandaysizlar? Kelayotgan hayit bayramlari ham barchalarning chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugungi roligimiz medavik tort tayyorlaymiz. Shu obunachilar talab va istaklariga qarab qani ketdik. Birinchi medavik tort uchun zavarno krem tayyorlab qo'yamiz. Arzonroq krem tayyorlab tushundingizmi? Qani tanishtirdik. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh yuzimizni yor qiling. Reseptlarni opisaniyada yozib qoldiramiz qancha gramlarni. Muhammadjon, salom berasizmi yo'qmi? Shakar bilan unni aralashtirib olyapmiz. Qani aralashtir. Vanilin, shakar, unni solib aralashtirib, ana endi 1 litr sut qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, to'planib qo'y Muhammadjon. Assalomu alaykum, sog'-salomat syomkani tugatolaylik. Gap talash yo'q. Sansala mansala qilish yo'q. Past olovga zavarni qo'yamiz endi. Qizishi bilan aralashtirib turishimiz kerak, tez tayyorlanadi. Unda o'rniga kukuruzni krahmal ishlatsangiz ham bo'ladi. Bir dona tuxumchaq qo'yamiz. Olti yetti daqiqada mana qo'yilib tayyor bo'ladi. Ko'rasizmi, sug'ishonkani sifat mana. Sug'ishonkani singari bo'ladi. Bo'ldi, bu sovusa keyin silishmasdan to'rg'ab ichiga qo'shib aralashtirib olamiz. Ketdi endi xamirga harakat. Xamirni tayyorlab olamiz. Bismillah. Muhammadjon qara yaxshilab, bo'pmi? Nima bo'layotganiga e'tibor ber. Bo'pmi? Qara, nima bo'lyapti? Chaqasamsan? Sakkiz dona tuxum, 400 gram shakar. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Bismillah. Mana, qara. Buni zavodskoy mikser deydi. Bir osh qoshiq suvda. Ozgina o'ksiz. Buni istasangiz limon soki bilan o'ldirib olsangiz ham bo'ladi. Massa tayyor. Ana endi asalga rang beramiz. Bismillah. Asal qaynagandan keyin ozgina suvni solib turib, bang'latib olamiz. Qizil qo'yamiz, shokoladga siqib olamiz, shokoladga. Kvas rangi bor-ku, kvas. Xlebning kraylari rangi bor, xuddi shuna qilamiz. Yaqinlashtiring studiyaga mana. Ko'rasiz rangi qizarishni boshladi mana. Tez aylantirib turamiz. Hamma har xil tayyorlaydi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu yerda hamma taraflama ekonomikski, ham shirin, mazali, ham oson va qulay. Oson, yeyishga oson bo'ladi. Hazm bo'lishga oson bo'ladi va oson bo'ladi. Mana shu yerda bo'ldi mana. Qora buxankani sveti. 300 gram silishni masalan solamiz. Bismillah. Erib tayyor bo'ldi. Ana endi siropni tuxumli massaga ozozdan quyib aylantirib olamiz. Qani, massa tayyor. Bu xamir uchun massa. Mana ozgina bir chimdim tuz solib aralashtirib qo'ydik. Un tayyor. Mana tushundingizmi? Mana soddaroq bo'lsin-da mana. Bu ikkalasi xamir uchun. Ana endi bu tarafta tayyorlab qo'ygan kremimiz sovib tayyor bo'ldi. Ilq holatda. Buning uchun biz yana 300 gram silishni masalan olib qo'yganmiz sariyog'. Buni qo'shib aralashtirib qo'yamiz. Uje mana shu tafti bilan erib tayyor bo'lib qoladi, qarab turing. Ko'rasizmi yaltirashni kremni? Ana endi ham krem tayyor. Sovutishga olib qo'yamiz, bo'ldi. Xamirni tayyorlaymiz. Bismillah. Unni solib aralashtirib olamiz ingiz asta-sekin. Bu yerda 500 gram un bor. Agarda suyuq bo'lib qolsa yana qo'shib olamiz. Holatingizga qarab, o'zingiz yoqtirgan yumshoqqatdan tayyorlab olasiz, xo'pmi? Samo glamni bu yerda rangi. Listimizni mana silishni masalaga olib olamiz.
Agar firma fermentni qog'oz bo'lsa, ustiga sovarsangiz, buni surkash shart emas. Duxovkani yoqib qo'ydik 250 gradusga. Massamizni ko'rsatib qo'yaylik. Massani qo'yoq suyuqligi mana shunchalik bo'ldi. Qani ikki cho'mishdan tashlaymizchi. Ana endi qo'ldi, ana. Unga botirib olsangiz mana. Ketaveradi bir xilda. Bir xil qo'yamiz. O'rtalarida go'sht ko'p qolib ketmasin. Shohimi gado baribir birar joyin ko'radir. On 12 daqiqa ekan. Bismillah. 12 daqiqa. Yumshoqqina, nejningina. Ah. To'rtinchisi ham tayyor mana. To'rt etajli bo'lyapti. To'rtta lesinsali bo'lyapti. Tayyor, qani ketdi. Soliha, to'rtisi? Hamma sizga, xo'pmi? Sizga. O'tgan yilgi tug'ilgan kuningizga. Bir xildagi sanasini. Mana shu do'stkamizga moslab terib olamiz. Ha. Sugushonga o'tdim, chatki bo'l. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh bizimizni yorib qo'ysin. Lekin taomlarimiz ibodatlarga quvvat bo'ladigan, ha? Faqat yaxshilikka yetadigan, yaxshilikka yetadigan quvvat bo'lsin. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin, murodingizga maqsadingizga erishing. Oxirgi slok. Ağda suxarimiz bo'lyapti duxovkada. Maydalab tiqib qo'yganmiz-ku. Hozir siz bang'latamiz. Medovikda 1-2 xil retseptni joylaganmiz. Bu ham boshqa varianti. Ko'ngingiz yo'q qanday tayyorlaysiz, hop? Tort nihoyasiga yetishga yaqinlashib qoldi. Deyarli tayyor bo'ldi. Tortimiz tayyor. O'zi aslida buni xaladelnikda 5 soat, 6 soat turish kerak. Lekin hozir buni meni kesmasam Muhammad Ziyo bilan Soliha meni ishonavering. Ahaha, ho. Qani ket. Bismillahirrohmanirrohim. Shunaqa yumshoq, ishonavering. Qarang mana, yengilgina. Agar bu bir kun tursa ishonavering, avtomat bo'ladi, avtomat. Bismillahirrahmanirrahim.
Mukane. Şundak ham uşun niye işte? Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Şundak ham mazali. Hay. Yumuşadığını kanayım. Abi 6 saatten gelin tursa ağızda yukat koyarsın, demeyi yekeniz bilmeyi koyarsın. Mer ojuna mı gündeyiz? Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilamiz, xo'p. O'z izohingizni kommentariyada qoldiring. Keyingi yangi retseptlarda ko'rishguncha, omon bo'ling. Baka-baka.